Hammaga assalomu alaykum aziz obunachilarim, hurmatli vatandoshlarim. Sizlar bilan har doimgidek Suhrob, siz Samarqand uylar kanalini kuzatyapsiz. Do'stlar, bugun juda ham bir ajoyib kunda video rolik tayyorlayapmiz sizlar uchun. 8-iyul 2022-yil. Bugungi video roligimiz hovli to'g'risida bo'ladi, ya'ni sotiladigan hovlimizni to'liq obzorini qilamiz. Bu havlumuz juda ham chiroyli, odam havas qilsa arzugulik havli, juda ham zo'r zamonaviy havli qurilgan, shu sotiladi. Hozir ko'rsataman, videoni boshlashdan oldin har bir kuzatuvchilarga, obunachilarga men shu narsani istab qolardim. Mana shunday chiroyli xonadonlar bugun juda ham yaxshi kun, Arafa kunida sizlarga mana shunaqa uylar nasib qilishini Allohdan so'rab qolaman. Hammalaringizga mana shunday chiroyli uylar nasib qilsin, eng kamida mana shunday chiroyli uylar nasib qilsin. Ertaga kirib kelayotgan Hayit, Qurban Hayit bayrami bilan hammalaringizni chin qalbimdan yana bir bor tabriklab qolaman. Bilmadim, bu video balkim bugun chiqar, balkim bayramdan keyin chiqar, bilmayman to'g'risini. Agar qachon chiqsa ham mana shu niyatlarim sizlar uchun. Bo'lmasa videoni boshlaymiz do'stlar. Marhamat, videoni oxirigacha tomosha qilib do'stlaringiz bilan ulashing. Hurmatli obunachilar, bugun sizlarning diqqat e'tiborlaringizga mana shu hovlini obzorini qilib beraman. Demak, bu hovlimiz Samarqand shahar Do'stlik mahallasida joylashgan. Mo'ljal bu yerda bitta частный klinika bor. O'sha klinikadan kirganda katta ko'chadan uncha uzoq emas, maksimum 300 metr chiqsa kerak katta trassadan. Domimizda, hovlimizda tashqi fasad qismi. Mana bu kirish darvozasi bo'ladi. Ko'chasini bitta ko'rsatib o'taman. Bu uglovoy joylashgan do'stlar. Mana bu tomondan trassadan keladigan ko'cha, bu yog'i mahallaning ichidan kiradigan ko'cha. Mana Prema mana shunday uglovoyda joylashgan, tashqariga archalar ekilgan va reshotkalar qilingan. Fasad qismlarini birdan aytaman, tashqari dom fasad qismi travertin qilingan, sokullari granitda. Gazirok qismlari alikafon ishlov berilgan. Uyimiz 2 etajlik hovli bo'lib, podval qismi ham bor, podval bilan 3 etaj hisoblanadi. Hovlining umumiy yer maydoni 5 sutigini tashkil etadi. Dokument hujjatlari bor, mana bu ikkinchi ko'chasini ko'rsatib o'taman. Mana orqa tomonini ko'rinishi hovlimizda juda ham chiroyli remont qilingan. Hozir ichkarilarni tomosha qilamiz. Marhamat, ichkariga kirib olib, qolgan joylarini ko'rsatamiz. Bu yerdan do'stlar, darvozasini ko'rib o'tamiz. Uyimizda kirish darvozasi, demak, temirlik, yaxshi sifatli darvozalar o'rnatilgan uyimizga. Darvozani oyoq tagiga brusetchatka tashlangan mana shunday. Demak, mana shu eshik bilan kiramiz. Kamera nablyudeniya va domofonlar o'rnatilgan. Hozir bismilloh bilan boshlaymiz. Bismillohir rahmonir rahim. Demak, darvoza qismimiz. Bu darvoza qismi bo'ladi do'stlar. Bu yerga 2 tami, 4 tami mashina sig'adi. Kattagina ayvon qilingan, ya'ni navis qilingan darvoza xonamiz. Devorlarini ko'rsatib o'taman va aytib o'taman, travertinda sokullarimiz granit qilingan, ko'rishingiz mumkin. Oyoqdagilar brusetchatkada. Mana bu umumiy ko'rinishi darvozaxonani. Patolog qismimiz alikafon bilan ishlov berilgan. Juda ham chiroyli ko'rinishda. Ustunlar tushgan mana hovlimizni to'g'rimizda chiroyli ustunlar qilingan. Bu ichkari tomondan fasad qismi mana ko'rinishi 2 etaj. 7ta xona, 4ta sanuzul bor. Hovlimizda yashil hududi, archalarda ham yaxshisidan ekilgan mana shu archani. Kim bilsa narxini kommentariyada yozib qo'ysin, iltimos. Juda ham qimmat archa hisoblanadi bu O'zbekistonda. Bilmadim, chetda balkim arzondir. Bu yerda qimmat. Bu yerdan mana shu hovlimizda chiroyli ko'rinishi bor. Bu sharshara qilingan mana shu joy. Mana. Buni ishlatsa bo'ladi, chunki uyda hech kim yashamaydi. Hozirgi kunda shuning uchun ishlagani yo'q. Kichiroq fontanchasi bilan mana shunday sharshara qilingan. Suv oqadi bu yerdan. Yashil hududi juda ham chiroyli qilingan ekan. Mana shu uy hovlimiz endi to'g'rimizda tashqaridagi hojatxona hisoblanadi, ya'ni sanuzul tashqaridagi. Hozir birinchi bo'lib podvalni ko'ramiz do'stlar, keyin uyda xonalarni ko'ramiz. Podvalga mana shu tomondan tushamiz. Mana podvalga tushish qismi. Har bir xonalarga konditsionerlar qo'yilgan. Uyimiz barcha mebel texnikalaridan birga sotiladi. Mana bu podval qismi ekan. Svetini yoqishga harakat qilaman. Mana svetini yoqib oldim. Lampalar qo'yilgan.
Divorlar kosmetika bo'lgan, patolog plastik i oyoqdagi ham plitka tashlangan. Skvat qilib foydalansa bo'ladi, kladovka qilib foydalansa bo'ladi. Kotelni shu yerda o'rnatilgan. Duch kontrni kotel uyimizda isitish moslamasi. Bu yerda ham taxona bor. Mana polka qo'yibdi, как раз bonka saqlashga juda ham yaxshi xona. Mana. Mana bu tepki pol sistemalari bo'lish kerak. Tepaga chiqamiz do'stlar, tepasi juda ham chiroyli. Hozir videoni o'tkazmasdan oxirigacha tomosha qilsangiz, tushunib yetib olasiz. Uyni narxini video oxirida aytib o'taman. Hozir birinchi xonalarni tomosha qilib olamiz. Keyin o'z fikrimizni kommentariyada yozamiz. Qani uyni narxi arzaydimi, yo'qmi? Bu yerda Akfa romli derazalarimiz va eshiklarimiz bor. İçkariga kirib olamiz. Bu kichikroq hol qismimiz kirgan joyimizda. Demak, mana bu ikki tabaqali eshik zaldiki bo'ladi. Mehmonlarni shu yerdan to'g'ri shu yerdan kutib olsa bo'ladi. U tomondan ham eshik qilingan, uni ham hozir ko'rsataman. Birdan remontlarni aytib o'tamiz. Devorlarimizda qimmatbaho abo'ylardan yopishtirilgan patologlar gipsokartondan shakl berilgan. Bu yerda veshilka qo'yilgan mana. Mana shu joy kafilda oyoqdagi ustida mana shunday glam tashlangan. Endi bu yerda ham bitta kirish qismimiz bor, hozir shuni ko'ramiz. Mana bu kichikroq mini zalimiz. Bu hol qismidan mana shunday o'tirib, uglov qo'yib, televizor qo'yib, televizor tomosha qilish uchun xona qilingan. Har bir xonada mana bunday radiatorlarimiz bor, isitish moslamasi, oyoqdagida parket va glamlar tashlangan. Mana buni patolog qismi, shakl berilgan patologlari. Endi xonalarni ko'ramiz. Bu yerda kichikroq zal, bunisi juda ham katta zal hisoblanadi. Mana shu katta zalni ko'ramiz. Mana bu mehmonlarni kutib olish mehmonxonasi deb aytsak bo'ladi. Stol, servant deymizmi, servant qo'yilgan va patologlarni ko'rsatamiz. Shaklda va lyustralar ilingan. Bu zallarimizda derazalari ko'cha tomonga qarab turgan, ikkita derazadan tushgan. Hozir bitta ko'rsatishga harakat qilaman. Mana reshotkasi bilan Aqua Plus'da ikki qavatligidan. Kondisioner qo'yilgan zalga kattasidan. Endi keyingi zalimizni ko'ramiz. Uni sal kichikroq bo'ladi. Mana bunisi bu tomonda joylashgan. Kichikroq mehmonlar uchun zalimiz. Bu yer ham mebel bilan bezatilgan. Ko'rishingiz mumkin mebellarni. Bu yerda ham ikkita deraza tushyapti. Mana buni patolog qismi. Endi oshxona bor bu yerda bitta oshxonani ham ko'rishga harakat qilamiz hozir. Hozir bitta sanuzulni ko'ramiz o'rimizda. Birinchi etajdagi sanuzul hisoblanadi. Bu tomonda hammom vannalari bilan suv, gaz, svetdan problema yo'q ekan. Bu yerda hojatxona hisoblanadi. Ipilus Ariston ham qo'yilgan. Oshxonamiz mana bu tomonda. Xo'p, oshxonamizda nima gap? Kuxonni mebellar hammasi akril, fartuklar kafilda, texnikalarni ko'ramiz. Samsung firmasidan olingan mana mikrovalnovka, mikropech va bu tomonda gaz plita va vitishka qo'yilgan. Marhamat. Ovqatlanish uchun stullarimiz va bu yerda xolodilnik joylashgan. Televizor ham ilingan, konditsioner ham bor oshxonada. Mana patolog qismi. Do'stlar, endi ikkinchi etajni ko'ramiz. Ikkinchi etajimizga mana shu zina bo'ylab chiqamiz. Zinalarimiz yong'oqdan, e'tibor berishingiz mumkin. Chiroyli qilib zina yasatilgan. Mana ko'tarilish joylarimiz mana shunday arka shaklda chiroyli qilib bezatilgan. Mana bu yerga ham o'ziga yarasha lyustrasi bor. I bira lampalari ham bir yoqib ko'ramiz. Mana bira lampasini yoqdim. Xo'p. Ikkinchi etaj, hozir hol qismini ko'ramiz. Ikkinchi etajdan mana bu ikkinchi etaj hisoblanadi. Bu yerda miyaqki mebel qo'yilgan, televizor tomosha qilish uchun konditsioner bor ikkinchi etajda ham. Demak, bu eshigimiz balkon hisoblanadi. Bu tomonda bitta kabinet va spalniya joylashgan.
Mana bunu patologi. Judayam chiroyli shakl berilgan ekan patologga. Ofisga desak ham bo'ladi. Ofisdan spalniga o'tiladi. Marhamat, bolalar uchun yotoqxona ikkita joylashgan bu yerda. Deraza ham ikkitadan. Mebellar bor. Faqat uyimizga kirib yashashimiz kerak, faqat. Qolgan hamma sharoit bor. Mana pollari. Hozir ikkinchi yotoqxonani ko'ramiz bu yerdan. Mana bu ikkinchi spalniya. Mana bu ham bolalar uchun mo'ljallangan do'stlar. Detski spalniya hisoblanadi. İkita o'g'il bola, ikkita qiz bolaga bemalol xonalar yetarlicha. Bu yerda ham hamma mebel bor ekan. Hamma derazasi bor xonalarda. Gul qo'ylar yo'q. Tinch joyda joylashgan, juda ham tinch, mahallasi zo'r. Bu yerda gazi yaxshi, suvi yaxshi, sviti yaxshi, kanalizatsiya bor. Tak, mana bu katalar uchun yotoqxona. Bu yerda do'stlar, mebellarimiz, spalniy garniturlarimiz bor. Bu yerda ham deraza bor mana. Patologlar ham bunaqa ko'rinishda ekan. Bu spalniyamizda alohida sanuzli bor. Juda ham mehr beribdi mana shu xonaga. Hozir ko'ramiz. Tak, svetini Короче, svetini yoqolmadim. A mana yoqdim bo'ldi. Mana sveti yoqib oldim. Kafilda jacuzzi vannalari bilan marhamat. E patologlar plastik qilingan, sushilka, veshilkalar qilingan tomonda mana. Mana shu spalniyaning sanuzli bo'ladi. Bu yerda ham televizor ilingan. Ko'rishingiz mumkin. Demak, do'stlar, bu yerda yana bitta xona qolyapti, adashmasam. A, ikkinchi etajdagi sanuzlimiz, obshiy sanuzl hisoblanadi. Bu yerda hojatxona, bunisi vanna. Marhamat. Manzilni yana bir bor qaytarib o'taman. Samarqand shahar Do'stlik mahallasida joylashgan 5 sotuklik hovli, remontlarni mana o'zingiz ko'rdingiz, 7 ta xona adashmasam. Hamma ko'ringan narsa qoladi videoda nima ko'ringan bo'lsa qoladi. Faqat produktdan kirib yashash kerak bu yerda. Uyimizni narxi do'stlar 240 ming dollardan savdo qilinadi. Bu oxirgi baho emas, yana kelishtirib beriladi. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat qilamiz. Fikr va takliflarni kommentariyada yozib qoldiramiz. Ha, balkonni ko'rsatmadim. Bitta balkonni ko'rsataman. Ikkita balkon bormi? Ha, ikkita balkon bor ekan. Hozir. Tak. Mana shu joy isdan chiqibdi. Mana balkonchasi. Zo'r, joy vabshe zo'r. Yozdi kuni bilasizlar, bu yerga shuni stol suv qo'yib, mazza qilib ishdan charchab kelsangiz, mana hovlini balkondan ko'rinishi. Tunukalar qilingan profnasl kirisha qismlari. E mana shu. Shahardan uncha uzoq emas, tinch joyda joylashgan Do'stlik mahallasi deb ataladi. Kimga qiziq bo'lsa, albatta ekrandagi nomlarga murojaat qilamiz, fikr va takliflarni kommentariyada yozamiz. Do'stlar, hammamizga mana shunday chiroyli uylar nasib qilsin. Juda ham yaxshi kunda syomka qildik bugun. Bu uyimizni har bir obunachimizga chiroyli xonadonlar nasib etsin. Hammaga katta rahmat. Videoni qo'llab-quvvatlaganlaringiz uchun ham alohida minnatdorchilikni bildirib qolaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.